DMJ jamoasiga xush kelibsizlar. Bizlarni DMJ dedingizmi? Qisqartma so'zlarga o'xshaydi. Bilib qo'y, bu dunyodagi eng dovyurak dengiz mushuklari jamoasi degani. Bunga arzimaysizlar, bilaman. Ha. Sizlar quruqlikda ham, suvda ham kuchli bo'lishingiz lozim. Buni unutmang. Ha? Sizlarda kuchli intizom bo'lishi zarur. Taslim bo'lasizlarmi, itbaliqlar? Aslo yo'q, janob. Lekin ikkilanib qolyapman-da. Sizlar niqoblanish ustida bo'lishingiz lozim. Kim gapirdi? Hamda mixday deb ko'rsata olishingiz lozim. Aha, bu ish ustida yana ishlaymiz.